Kerak bo'lsa, Marsga ham olib chiqib beramiz. Xitoydan дробилка larni qattiqlarini olib kelib qo'yganmiz. Bu дробилка larimiz universal дробилка lar bo'ladi. Ranglariga ham bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Ranglarini ham o'zgachalaridan olib kelib qo'yganmiz. Tilla bolalar uchun mana gold цвет laridan olib kelib qo'yganmiz. Mana bunaqangi Tiffany ranglaridan, xohlasanglar, oppoq rangni xohlaydiganlar uchun oppoqdan, молочный laridan olib kelib qo'yganmiz. Bu дробилка larimizni bizda ikki xil modellari bor bo'ladi. 4 oyoqli hamda 3 oyoqli variantlari bor. Xo'p, buni farqlari faqat oyoqlarida bo'ladi. Qolgan joyda motorida, tishlarida, ishlashida umuman farq bo'lmaydi, bir xil bo'ladi. Xo'p, дробилка larimizni assortimentlari juda ham katta. Xohlasanglar оптом ga, xohlasanglar donaga ham ishlaymiz. Tadbirkor akalarimiz ham bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, дробилка mizni xohlang shu holatda, terilgan holatda xarid qiling, xohlang bunaqangi упаковка holatda xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, дробилка mizni har birini ichidan bizni mijozlarimiz uchun shunaqangi ko'rinishi ajoyib sifatli bo'lgan futbolkalarimiz chiqadi. Brendlarimiz bosilgan futbolkalarimiz chiqadi. Xo'p, sizga ham shunaqangi дробилка lar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Дробилка mizni dona narxlari 2,5 million so'mga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Kerak bo'lsa, Marsga ham olib chiqib beramiz.